hanna qalbiil madina li rasulillah fatafal qalbuhanina mening savolim quyidagicha musulmonlar muhammad payg'ambarning bir kechada quddusga sayr qilib kelganiga ishonishadimi axir bu ochiq oydin yolg'onku u makkaliklarni shunday deb aldagan bu yolg'onga hatto bugungi kunda ham ishonishadi axir buni yolg'onligi aniqku nega musulmonlar muhammad payg'ambarning bir kechada makkadan quddusga borib kelganiga ishonishadi bir kechada makkadan quddusga borib kelishning iloji yo'qku singlim siz nasroniymisiz yo'q men liberal qarashli insonman demak liberal qarashli inson bilasizmi muso alayhissalom dengizni ikkiga bo'lganlari haqida bibliyada ham kelgan muso alayhissalom dengizni ikkiga bo'lganlar kechirasizu men bibliyaga ishonmayman shu sabab bunga meni ishontiraolmaysiz singlim men javob beryapman javobimni nah hali tugatganim yo'q ijozat bersangiz men tugatib olay keyin o'zingizni fikringizni izohlashingiz mumkin biz musulmonlar payg'ambarlarning mo'jizalariga iymon keltiramiz qur'oni karimning isro surasi birinchi oyatida olloh subhanahu va taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni makkadagi masjidul xaromdan quddusdagi masjidul aqsoga sayr qildirganini marhamat qilgan siz qanday qilib bunga ishonasiz deb so'rayapsiz biroq biz mo'jizalarga iymon keltiramiz siz -se liberal qarashli ayolsiz ammo men unday emasman men musulmonman mana shu siz bilan mening oramizdagi farq nega men musulmonligimni bundan oldingi ma'ruzalarimda batafsil izohlab o'tganman endi savolingizga qaytadigan bo'lsak kishi bir kechada makkadan quddusga borishi mumkinmi mü? ha men buni qila olaman siz ham buni qila olasiz samolyot yordamida albatta u davrlarda samolyot bo'lmagan u alayhi alayhissalomning makkadan quddusga sayr qilganlari mo'jiza bo'lgan qur'onda ko'pgina mo'jizalar zikr qilingan masalan Musa alayhi alayhissalom dengizni ikkiga bo'lganlar bu mo'jiza shuningdek yana u zot hassalarni tashlaganlarida u ilonga aylangan bu ham mo'jiza mo'jiza bu aqlni va ilm fanni ojiz qoldiruvchi hodisa ya'ni ilm fan yo mantiq bilan izohlab bo'lmaydi mo'jiza bu oddiy insonning imkoniyatidan tashqari bo'lgan jarayondir agar kishi ilm fan yo mantiq bilan izohlab bo'lmaydigan yani ishni amalga oshirsa bu mo'jiza bo'ladi agar men buni aqliy jihatdan izohlab bersam bu mo'jiza bo'lmaydi bugungi kunimizda men makkadan quddusga bir kechada bordim desam bu mo'jiza bo'lmaydi sababi buni men xuddi siz kabi samolyot orqali amalga oshirishim mumkin biroq payg'ambar alayhissalom davrlarida esa bu mo'jiza bo'lgan bu biz ularni payg'ambar bo'lganlarga iqror bo'lishimiz uchundir Alloh butun koinot va insonlar xoliqi yaratuvchisidir alloh taolo insonlar orasidan o'z istaganlarni tanlab olib ularga tavhid risolatini yetkazish vazifasini yuklagan bu tanlangan kishilarni biz allohning elchilari payg'ambarlar deb ataymiz ma'ruzalarimda de ta'kidlaganimdek alloh taolo ko'pgina payg'ambarlar yuborgan shulardan faqat 25 tasi qur'onda zikr qilingan odam nuh ibrohim Musa, Isa, muhammad alayhivassalomlarning barchalari Allohning rasullaridir biroq ularning eng oxirgisi payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamdirlar va Ve bu mo'jiza bo'lgan masalan mana bu qur'on o'tgan ma'ruzalarimda men bu kitobda 6000 dan ziyod oyat jamlangan bo'lib shulardan mingdan ziyodi biz yaqindagina kashf qilgan ilmiy faktlarga ishora qilganini zikr qilib o'tdim masalan katta portlash sferik yer oyning quyosh nurlarini akslantirishi quyoshning o'z o'qi atrofida aylanishi va hokazo buni biz hatto men maktabda o'qib yurgan vaqtlarimda ham bilmasdik ammo bularning barchasiga qur'on bundan 1400 yil ilgari ishora qilgan qanday qilib ular yerning sferik shakli haqida bilishgan bu mo'jiza men maktabda o'qib yurgan paytlarim bizga quyosh harakatsiz bir joyda muallaq turadi deb o'rgatishgan bir ming to'rt yuz yil ilgari qur'onda esa quyosh ham ma'lum yo'nalishda harakatlanishi aytilgan qanday qilib bunday bo'lishi mumkin bu mo'jiza shuningdek qur'onda biologiya embriologiya botanika va boshqa sohalarga ishora qiluvchi oyatlar bor ular qur'onda bir ming to'rt yuz yil ilgari zikr qilingan kim bu haqida bilishi mumkin edi bu yaratuvchi biz uni olloh deb ataymiz muhammad sollallohu alayhi va sallamning bir kechada makkadan quddusga sayr qildirilishlari bu u zotning haq payg'ambar bo'lganlarini tasdiqlovchi mo'jizadir siz va men payg'ambarlar mo'jizasini qila olmaymiz. siz va men payg'ambarlar mo'jizasini qila olmaymiz. sababi bu mo'jizalarni Alloh faqat o'z payg'ambarlariga beradi umid qilaman savolingizga javob berdim katta rahmat lekin sizni xudoyingiz shunchalik qudratli bo'lsa nega yer yuzidagi barcha odamlarni bir deganda musulmon qilib qo'ymadi shunchaki insoniyatga musulmon bo'linglar desa hamma islomni qabul qilgan bo'lar edi shunda bir birimiz bilan dushmanchilik qilmagan bo'lardik singlimiz juda yaxshi qisqa savol berdi nega olloh barcha odamlarni bir deganda musulmon qilmadi bu savolga javob qur'onda bayon qilingan alloh siz bu savolni berishingizni bilgan men unday deb o'ylamayman unda nega qur'onda avvaldan sizning savolingizni javobi bayon qilingan bu tasodif yo'q bu tasodif emas chunki sizdan oldin ham ko'pgina insonlar bu kabi savolni berishgan shu sabab alloh shu savolni berishingizni bilgan va boshqalar ham bu savolni berishini avvaldan bilib savolning javobini qur'onda bayon qilgan alloh taolo yunus surasi 99 oyatda marhamat qilib aytadi agar robbing xohlasa yer yuzidagi kishilarning hammasi iymonga kelar edilar yoki sen ularni mo'min bo'lishga majburlaysanmi Alloh ko'pgina mahluqotlarni yaratdi jin va insonlardan tashqari qolgan barcha mahluqotlarda tanlash imkoniyati yo'q agar barcha insonlar buyruqqa itoat qiluvchi bo'lganda ular xuddi farishtadek bo'lgan bo'lardi farishtalarni tanlash ixtiyori yo'q alloh ularga nimani buyursa uning amriga so'zsiz itoat qilishadi insonlarni esa olloh boshqacha qilib yaratdi insonlarga ixtiyor berildi insonda ollohning amriga bo'ysunishni yoki osiy bo'lishni tanlash huquqi bor agar olloh barchamizni itoatli musulmon qilib yaratganida biz farishtalar bilan bir xil bo'lar edik unda sinov va imtihonlarning ma'nosi qolarmidi shuning uchun alloh taolo insonlarni o'ziga xos qilib yaratdi va tanlash ixtiyorini berdi yo ollohning amriga bo'ysunadi yoki osiy bo'ladi mana shu sinov deyiladi masalan o'qituvchi o'z o'quvchilarini sinash uchun imtihon qildi ammo imtihon vaqti o'quvchilar kitobdan ko'chirishsa buni imtihon deb bo'ladimi axir imtihondan maqsad o'quvchining o'qimishli bo'lishi ustozning ilmlarini qay darajada o'zlashtirganini tekshirish emasmi shuning uchun bu dunyo misoli Qur'on karimning mulk surasida quyidagicha keladi u o'lim va hayotni sizlarning qaysilaringiz amalda yaxshiroq ekaningizni sinash uchun yaratgandir singlim bu hayot oxirat uchun tayyorgarlik sifatida berilgan sinov dunyosidir alloh taolo baqara surasida marhamat qiladi albatta biz sizlarni biroz qo'rqinch ochlik bilan mol mulkka jonga mevalarga nuqson yetkazish bilan sinaymiz va sabrlilarga bashorat ber alloh taolo molingiz farzandlaringiz siz uchun fitna deb aytgan bularning bari biz uchun sinovdir qanday savol berishingizdan qat'iy nazar qur'onda savolingizga o'xshash savollarning javobi keltirilgan alloh taolo ba'zi insonlar shu kabi savollar berishini bilgan shuning uchun insonlarning sinalishi yuqorida aytib o'tganimizdek bo'ladi ya'ni allohga itoatli bo'ladimi yoki osiy bo'ladimi savolingizga javob berdim degan umiddaman agar videoni manfaatli deb bilsangiz uni ko'pchilikka yetib borishiga va ko'pchilik manfaat olishiga o'z hissangizni qo'shish uchun layk bosishni yaqinlaringiz bilan ulashishni hamda izohda fikr qoldirishni iltimos unutmang madina studio tv ilm ila iymon yo'l.